xonandalar sizni davringiz kabi televideniye eshigining tagida emas. Hozir internet bor, ijod qiladi, millionlab tomoshabinlar e'tiborini tortadi. Meni talk show'm haqida fikr bildirdingiz yuqorida, demak, bloggerlarni, vaynerlarni olib chiqib, siz aytganingizdek, nafaqat musulmonlar idorasi, balki psixologlarni, demak, faxriylarni chaqirib ularni shakllantirish, ularni fikrini yaxshilashga harakat qilish. O'sha bir parchasini tomosha qilgan sagarda dasturni boshidan oxirgacha ko'rganingizda maqsad muddaoni tushungan bo'lardingiz. Okay, men ko'rsatuvimga chaqirib ularni o'sha ustozlarni, faxriylarni chaqirib tarbiyalashga harakat qilayotgandirman. Balki bu natijasidir. Siz nima qilyapsiz?